Ekranim hammaga ko'rinyaptimi? Hali Assalomu alaykum. ko'rinmadi. Yaptı. Endi ko'rindi. Ko'rinayotgan bo'lsa bo'ldi, boshlaymiz. Demak, shifokorlarimiz birinchi bizning yo'llanmamizni oilaviy shifoxonadan yaratish jarayonidan boshlaymiz. Bemorimiz o'zining oilaviy shifoxonasiga murojaat qilganda, oilaviy shifoxonadagi tor soha mutaxassisi yoki bo'lmasa, o'sha o'zining oilaviy shifokori bo'ladigan bo'lsa, ya'ni Sog'liqni saqlash vazirligining nizomi bo'yicha imtiyozli yo'llanmani yaratish huquqiga ega qaysidir shifokorimiz bo'ladigan bo'lsa, o'sha imtiyozli yo'llanmamizni boshlanish jarayoni oilaviy shifoxonada bo'lishi kerak. Yoki bo'lmasam o'sha deylik ko'p tarmoqli markaziy poliklinikadagi oilaviy shifokorlar ham ular ham yaratish imkoniyatlari bor. Demak, tizimga kirganimizdan so'ng chap tomondagi tugmalar ro'yxatida imtiyozli yo'llanmalar tugmasi bo'lishi shart. Agar bu knopka sizda chiqmayotgan bo'lsa, bizning 71lik 202 5000 qo'llab-quvvatlash xizmatimizga qo'ng'iroq qilish orqali bu knopkani yoqtirishingiz mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasam Telegram ilovasidagi Demet Telegram boti orqali ham kerakli muassasangiz haqidagi ma'lumotlarni taqdim qilgan holda bemalol demak imtiyozli yo'llanmalar funksiyasini muassasangizga yoqtirishingiz mumkin bo'ladi. Demak, imtiyozli yo'llanmalar knopkasi sizda bor, aktiv holatda turibdi. Ustiga bitta bossangiz, bizni imtiyozli yo'llanmalar oynamiz ochiladi. Hozir o'zbek tiliga tilini o'zgartirib olaylik. Chap tomonda o'zi faqat bitta yo'llanmalar knopkasi bo'ladi, ichida bitta imtiyozli knopkamiz bo'ladi. Ochilgan oynada ko'rishimiz mumkin. Bundan oldin yaratilgan mana shu muassasada yaratilgan imtiyozli yo'llanmalarning ro'yxati, bu ro'yxatda bemorimizning med ID'si, ism familiyasi, imtiyozli toifasi, imtiyozli tashxisimiz, holati va demak to'rtburchak tepaga qaragan strelka orqali mana shu yo'llanmani ichiga o'tishimiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari bu yo'llanmamizni filtrlasak bo'ladi. Ya'ni bemorning ism familiyasi va med ID'si orqali bundan oldin ochilgan demak imtiyozli yo'llanmalarni ichini ochib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari jinsi bo'yicha bemorlarimizning yoshi bo'yicha, imtiyozli toifasi bo'yicha va hozirgi holati bo'yicha. Ya'ni mana shu yo'llanmaning hozirgi holati. Ya'ni tibbiyot muassasasini tanlash kutilmoqda. Respublika komissiyasiga yuborildi, viloyat komissiyasiga yuborildi, tuzatish uchun qaytarildi, rad etildi, ko'rib chiqilmoqda va hokazo. Demak, statuslari bor yo'llanmamizda. O'shalar bo'yicha ham filtrlashimiz mumkin bo'ladi. Yo'llanmani yaratishimiz uchun o'sha oilaviy shifokorimiz bo'ladimi yoki oilaviy shifoxonadagi tor soha mutaxassislari bo'ladimi? Mana shu oynadan o'ng tomondagi yo'llanma qo'shish tugmasini bosish kerak bo'ladi. Ochilgan oynada bemorimizning birinchi o'rinda qidirish oynasi paydo bo'ladi. Ya'ni bemorning to'liq ismi va tibbiy karta raqami bo'yicha qidirish yoki hujjatlari bo'yicha qidirish. Hujjatlari bo'yicha qidirish bo'ladigan bo'lsa, O'zbekiston Respublikasi ID kartasi, pasport ID kartasi, ya'ni seriya, raqam va tug'ilgan sanasi orqali, bemorimizning med ID raqami va tug'ilgan sanasi orqali